ayol. Shirin gapga ketarkan erib, har tirgakka majolin berib, yarasharkan tursa qosh kerib, ayol kishi 30ga kirsa. Siqilarkan o'tin bo'ldim deb, qariyapman nima ko'rdim deb, deb qo'yarkan biroz to'ldim deb, ayol kishi 30ga kirsa. Yuzidagi ajinni sanar, har kun tinmay oynaga qarar, o'tib ketgan vaqtini qarg'ar, ayol kishi 30ga kirsa. Birash qiladi yorini tuldan, pichirlaydi kamim yo'q quldan, mehr yetmas, kami yo'q puldan, ayol kishi 30ga kirsa. Kampir demang, qarab yuziga, bee'tibor bo'lmang so'ziga, yoqmay ketar gohi o'ziga, ayol kishi 30ga kirsa. Ko'ngli uchun yalinib ko'ring, muhabbatni ilinib ko'ring, sevgan yori yonida bo'ling, ayolingiz 30ga kirsa. Ayollarga she'rlar ilindim, shundayligin shu bugun bildim, chunki o'zim 30ga kirdim, bo'lganida yaqinlar bilsa, ayol kishi 30ga kirsa.